Zilziladan so'ng otgan tong vayronagarchilik ko'lamini ko'rsatadi. Dushanba kuni 7.6 balli yer qimirlagandi. Vajima kichik baliqchilik bandargohida gaz magistralidagi buzilish va kerosinli isitkichning ag'darilishi natijasida ro'y bergan olov tuni bilan lovullab yondi. O't o'chiruvchilar yer qimirlagandan so'ng voqea joyiga soatlab yetib borish olmadi. Vajima Noto yarim orolning shimoliy chegarasida joylashgan. Bu dushanba kungi zilzila o'chog'iga eng yaqin joy va bu yerdagi zarar juda katta. O'lganlar soni ortmoqda. Ko'plab insonlar hamon qulab tushgan binolar ostida qolayotgani aytilmoqda. Ushbu hududda tunda havo harorati 0 darajadan tushib ketdi. Hozir odamlarga tezroq yetib borish uchun kurash ketmoqda. Lekin qutqaruv ishlari yo'llarga katta zarar yetganligi sabab qiyin bo'lmoqda. Zilzila sabab o'nlab tuproq ko'chishlari yarim orol bo'ylab ko'plab yo'llarni to'sib qo'ygan yoki hatto yorib tashlagan. Dushanba kungi zilzila o'ta kuchli va yer yuzasida bo'lgan. Silkinishlar esa juda qattiq bo'lgan. Jabrlanganlar orasida Yaponiya yangi yil nishonlash an'anasi bo'lmuş Sinto ibodatxonalariga kelganlar ham bor. Bu Kanadzava shahridagi Ono Minato ziyoratgohi. Zilzila 2011-yil mart oyida Fukushima atom elektr stansiyasi falokatiga sabab bo'lgan shimoliy qirg'oqlarda sodir bo'lgan yirik zilziladan so'ng Yaponiyadagi eng qattiq yer qimirlashi bo'ldi. Bu mintaqadagi ko'pchilik 2007-yilgi zilzilani yaxshi eslaydi. Hamma narsa quladi. Bu shunchaki tartibsizlik emas. Devor quladi va siz qo'shni xonani ko'rishingiz mumkin. Endi bu yerda yashay olmasak kerak. Oldingi zilziladan so'ng ham uyimiz shunday bo'lgandi. Uyimizni endigina qayta qurib bo'lgandik. Uni yana qayta qurishimizga ko'zim yetmayapti. Kechagi zilziladan so'ng hukumat qirg'oqqa tsunami kelayotganidan ogohlantirdi. Bu amalga oshmadi va hozir ogohlantirishlarni bekor qilishdi. Ammo minglab odamlar evakuatsiya markazlarida qolmoqda va mintaqada o'nlab aftershoklar davom etmoqda. Yaponiya hukumati xavf arimaguncha odamlarni qirg'oq yoqasidagi uylarga qaytmaslikka chaqirmoqda.